Aziz tomoshabinlar, salom. Londondan BBC o'zbek ko'rsatuvini boshlaymiz. BBC yangiliklar bilan bugun men, Luiza Skandari. Afg'oniston hukumati toliblar talab qilgan 400 mahbusdan ba'zilarini ozodlikka chiqarishni boshladi. Endilikda afg'onlar aro muzokaralar boshlanishi kutilmoqda. Unda qay yo'l bilan natijaga erishish mumkin? Xalqni da'vat qilsak, kelinglar shu fikrda orqasidan. Shuni sizlar nima qilinglar, qo'llab-quvvatlanglar. U zamon biz bir yerga erishimiz mumkin. Isroil va Birlashgan Arab Amirliklari o'rtasida tinchlik bitimi imzolandi. Isroil Falastin zaminlarini tortib olish harakatlarini to'xtatishini bildirgan. Afg'oniston hukumati yana 400 Taliban mahbusini ozod qilishni boshladi. Ularni ozod qilishni o'tgan hafta maslahatli jirga ma'qullagan edi. Bu gal ozodlikka chiqarilayotgan toliblar ashaddiy ifrotiy va qonli jinoyatlarda qo'li borligi aytilgan. Ammo ularning qo'yib yuborilishi afg'onlar aro muzokaralarining boshlanishi uchun shart etib qo'yilgandi. Hayot Shayboni tafsilotlar bilan. Afg'oniston Milliy Amniyat Kengashining e'lon qilishicha, o'tgan kun Talibonning xavfli 80 ta mahbusi Kobuldagi pulcharxi qamoqxonasidan ozod etilgan. Idoraning e'lonmasida keltirilishicha, bu tadbir mamlakatda sulh ta'minlanishi uchun doimiy ochiq kelsin va afg'onlar aro muzokaralar boshlanishiga yo'l ochib berishi maqsadida amalga oshirilmoqda. Taliban guruhi anuzga qadar mahbuslarning ozod etilgani borasida fikr bildirmagan. Ammo bu mahbuslarning ozod etilishi ommaga keng oshkor qilinmasligi haqida qaror qabul qilingan bo'lishi mumkin. O'tgan kun Afg'oniston Milliy Amniyat Kengashi bir manbayining BBC'ga aytishicha, Taliban mahbuslarni ozod etish jarayoni amniyati xavotirlari sabab xabar nigorlarining huzursiz bajariladi. Afg'oniston Jumhuriyati raisi Muhammad Ashraf G'ani Talibanning 400 mahbusini ozod qilish dunyo uchun xatarli ekanini aytdi. Uning video orqali Amerika Milliy markazi bilan o'tkazgan muloqotda Amerika rasmiylari uning hukumatidan Luijirga chaqirmasdan mahbuslarni ozod etish sharoitini qo'yganlarini aytdi. G'ani Washingtonda joylashgan xalqaro munosabatlar kengashiga ashaddiy jinoyatchilar va muxadir moddalar sotuvchilarining ozod etilishi biz uchun ham dunyo uchun ham xavf tug'dirishi mumkin deb aytdi. 400 mahbusning ozod etish jarayoni Kobulda u qadar xavfli bo'lmagan 5000 ga yaqin Taliban asirlari qo'yib yuborilganidan so'ng boshlandi. Hayot Shayboni, BBC, Mazori Sharif. Bu galgi Taliban mahbuslarning ozod etilishi borasida sizning fikringiz qanday? O'z nuqtai nazarlaringizni BBC O'zbek Afg'onistonning ijtimoiy sahifalaridagi safhalar orqali bizga yo'llang. YouTube'da ham kanalimiz BBC O'zbek Afg'oniston. Afg'onlar aro muzokaralarining kelajagi haqidagi tahlilchi Nazif Shahroniy bilan maxsus suhbatni ko'rsatuvimizda keyinroq tomosha qilishingiz mumkin. BBC barnomasi davom etadi. Isroil va Birlashgan Arab Amirliklari o'rtasida savdo, turizm, xavfsizlik sohasidagi hamkorlikka yo'l ochuvchi tinchlik bitimi imzolandi. Bitimga erishda Amerika vositachilik qilgan va endilikda Isroil Falastin zaminlarini olib qo'yish harakatlarini to'xtatishni va'da bermoqda. Ammo falastinliklarning o'zlari uchun bu bitim kutilmagan holat edi. Tarixiy bitimga erishgan shaxs Isroil rahbari Abu Zabi shahzodasi va jumhur rais Tramp bilan suhbatlashmoqda. Fors ko'rfazidagi arab davlatlari bilan aloqalar illiqlashayotgani belgilari allaqachon namoyon bo'lmoqda. Ularning ham Erondan xavotirlari bor. Biz Isroil va Birlashgan Arab Amirliklari o'rtasida to'liq va rasmiy tinchlik o'rnatilishini e'lon qildik. Bu o'zaro elchixonalarni ochish, to'g'ridan-to'g'ri parvozlar va ko'plab boshqa ikki tomonlama kelishuvlarni o'z ichiga oladi. Bu Isroil va Arab dunyosi o'rtasidagi tinchlik sari erishilgan oxirgi 26 yilda eng katta yutuqdir. Ammo falastinliklar ularga nisbatan adolatsizlik qilgandek his qilmoqdalar. Oldingi tinchlik rejalariga muvofiq qudratli arab davlatlari bilan diplomatik aloqalar faqatgina Isroil bilan bo'lgan mojaro hal qilinganidan keyingina va'da qilingandi. Yaqingacha ular Isroilning g'arbiy sohilni qo'shib olish rejalariga qarshi kurashib kelgandilar. Washingtonda bitimni olqishladilar va yutuqni o'zlariniki deya qutladilar. Amerikaning mintaqadagi eng yaqin va qobiliyatli sheriklarini birlashtirish orqali bu amalga oshirib bo'lmaydigan narsadek ko'ringandi. Ushbu kelishuv yanada tinch, xavfsiz va farovon yaqin sharqni qurish yo'lidagi muhim qadamdir.
Jumhuriyatlik saylovlari yaqinlashayotgan Tramp va uning do'sti Benyamin Netanyahu uchun bu tashqi siyosat yutug'idir. Bitimning isroilliklar orasida katta shohratga ega bo'lganligining ramzi sifatida Tel-Aviv baladiyasida imorat bayrog'i chiroqlar bilan bezatildi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Belarusda hukumatga qarshi namoyishda ishtirok etganlar uchun hibsga olinib qo'yib yuborilganlar qamoqdagi zo'ravonliklar haqida ma'lum qilishgan. Poytaxt Minskdagi qamoqdan chiqqanlar xavfsizlik askarlari tomonidan kaltaklanganliklarini aytishgan. Jamhurrais Lukashenkoning qayta saylanishiga qarshi namoyishga chiqqanlardan 1000ga yaqin kishi hibsga olingandi. New Zealand eng yirik shahri Oklandda yana 12 kunga karantin choralarini uzaytirdi. Rasmiylar mamlakat ichkarisida 100 kundan ortiq vaqt mobaynida bironta ham COVID-19 holati qayd etilmaganidan so'ng virus qanday qilib yana paydo bo'lganini aniqlashga harakat qilmoqdalar. Hozirda aniqlangan 29 COVID holatining manbasi bir yerda ekanligi aytilgan. Pokiston bundan 73 yil avval Britaniyadan mustaqillikka erishgan kunini nishonladi. Jamhur rais Orif Alvi o'z nutqida Kashmir borasida mamlakat yakdil ekanligini aytib, mintaqa aholisiga qo'llov izhor qildi. Islomoboddagi Jamhur rais saroyida bayroq tiklash marosimi bo'lib o'tgan. Toliblar talab qilgan yana 400 mahbus ozod etila boshlanishi bilan afg'onlararo muzokaralar yo'lidagi oxirgi to'siq olingandek. Bu muzokaralar shu yaqin kunlarda boshlanishi rejalangandi. Yillarki kutilgan muzokaralar nihoyat mamlakatga tinchlik olib keladimi? Afg'oniston hukumati erishilgan o'zgarishlarni qat'iyat bilan himoya qilib, xalqning irodasini muzokaralarda ifoda eta oladimi? Ana shu savollar bilan men tahlilchi Muhammad Nazif Shahroniga murojaat qildim. Bu hukumatni e'tibori yo'q. Afg'oniston hukumati bir hukumati be'tibor, xalqda oldida ham e'tibori yo'q va chetda ham e'tibori yo'q. Nima uchunga bular bu hukumat ya'ni taqallub bilan araga kelgan? Bular nima emas? Xalq o'sha saylov ham saylov emas edi. Hamma narsasi siyosiy bir muomilagarliklar bir necha kishini arasida. Uning uchun xalqda e'timodi yo'q va toliblar e'tiborlarini kuchaytirdilar amerikaliklarni ko'zida. Bular shunday men o'ylayman va qo'rqamanki, amerikaliklar mumkin toliblarni bilyasi qaysi bir muomila qilgan bo'lsalar ki o'sha narsalarniki Afg'onistonda sizlar istasanglar o'shalarni biz sizlarga qilamiz. Bu Kabul hukumati bularga qilolmagan hozirgacha. Tolibni mumkin bular bu hukumatni o'rniga joylashtirsalar va o'zlari chiqib olsalar aytsan biz mana siyosiy yo'l bilan Afg'onistonni urushini tugatdik. Shunisidan men katta qo'rquvim bor. Toliblar bu nizomga qo'shilmaydi. Bu asosiy qonunni xohlamaydi. Demak, agardaki hozirga qadar mana shu siz aytayotgan muhim masalalar asosiy qonunga kiritilmagan ekan, hal bo'lmagan ekan, endi bundan buyog'iga jarayonga toliblar aralashsa, ularning hali yanada mushkullashadi. Ya'niki muzokaralar uzoq yillar davom etishi mumkin, shundaymi? Dunyo kuchlari ki Afg'onistonga bu ancha yillardan beri ham qonlarini to'kkanlar, ham pullarini berganlar. Bular agar xolasa Afg'onistonga sulh kelsa, bular shu yangi qonun asosiy qonunda demokratik, ya'ni demokratiyaga yaqinlashtirlari kerak. Bu hozirgi qonun demokratiyaga hech yaqinlashmaydi. Hamma narsa bir kishining qo'lida va tepadan hamma narsa idora bo'ladi. Ammo shu holatda men aytaman, g'ayri pashtunlar, jamiyatni boshqasi bo'yat dunyodan talab qilsa, Amerikadan talab qilsa, Rusdan, Xitoydan, boshqalardan, qo'shnilarimizdan talab qilsa, yo'q. Biz Afg'onistonda idoriy nizomni tag'yir berishimiz kerak. Tumanlarda, viloyatlarda bular bilan markazda arasida yangidan bir qoida chiqishi kerak. Kinda manarsalarda qaysi haqlarni markazga berish kerak, qaysi haqlarni mahallalarga berish kerak va qaysi mas'uliyatlarni markaz olishi kerak va qanday mas'uliyatlarni xalqni o'ziga berish kerak. Biz to'shundoq bir narsani olib kelmasak,
که همه این ارسه مرکزدن تعیین لنده. مثلا رئیس جمهور هم منه. والیلر دو تعیین لیده، قاضیلر دو تعیین لیده، قماندالر دو تعیین لیده، هم مثلا. او کم ده تعیین لیده؟ وزیم خیشنه، وزیم قومنه، وزیم نمسنه، دوستلرنه و خالگنه هم ساته در. Siz aytayotgan masalalar shu qadar murakkab va ancha vaqtdan beri Afg'onistonda davom etib kelayotgan ekan. Siz bu muzokaralardan ne qadar umidbaxshsizki bu masalalar ilgari siljay oladi yoki o'zgarish yasay oladi? Bu muzokaralardan meni hech kim umidim yo'q. Ammo agar chetdagi kuchlar o'shalar ki Afg'onistonda ichiga bu urushni yo olib keldilar yo olib turibdilar. Agar ular haqiqatda xolasalan Afg'onistonga sulh kelsin, u holatda ular bo'yad va aytsalanki, ey afg'onlar, mana shu ishni qilishingiz kerak. Aynan kim aytishini kutyapsiz? Aytyapsizki, masalan, Amerika aytmasligi mumkin. Lekin kim ayta oladi? Amerika ayta oladi. Yevropaliklar, Yaponiyalar, shu kuchlariki pul berib turgan, shu kuchlariki 19 yildan beri qon berib turgan. Agar shular haqiqatda Afg'onistonga sulh istasalar, shu ishni qilishlari kerak. O'shandaki bu bandilarni qo'yib berdilar, amerikaliklar agar xohlasalar, Afg'oniston sulh ham kelishi mumkin, Afg'onistonda yaxshiroq qonun ta'dil bo'lishi mumkin, ammo agar bular xohlamasa hech narsa bilmaydi. Biz shunday bir holatda qolib qolganmiz. Amerikaliklar xohlayaptimi? Siz aytgan o'zgarishlarni keltirishdi. Men o'ylamayman, ki amerikaliklar xohlasa nimaga? Ki Amerika kimni nimoyinda yuborgan? Xalilzodni. Xalilzod kimdir? Bular hammasi bir xalq. Ularning hadaflari nimadir? Hadaflari hal mushkil emas Afg'onistonda. Kobuldan bir tane siz qishloqni boshi tayin qilsangiz, nima qishloqdakilar o'zlari shuni qilmasin? Kobuldan siz bir ulusvol degan bu tumanni boshini yuborasiz. Boshqa mudirlarni yuborasiz, uni yuborasiz, buni hammasi Kobuldan boradi. Shuni nima uchunga o'zlari saylov bilan o'sha nimani boshini tayinlamaylar, saylov olsalar. Hazara o'zining joyiga, o'zbek o'zining joyiga, tojik o'zining joyiga. Narsalik ko'p qiyin emas. Qog'ozni ustiga olib kelish ham sodda va amalda anuz ham soddaroq hozirdan ko'ra. Ammo xalqqa shu haqni bermay turibdilar. Ularni mana shu haqlarni xalqqa berishga ishontirish umuman imkoni bor deb o'ylaysizmi hozirda? 5 yil, 6 yil ilgari shu so'zlarni biz aytsaydik, hech kim qabul etmas edi. Hozir men shu so'zlarni aytib turganman, ko'p el aytib turaman. Shuncha ham ko'p mardim tarafdorlarki hayron qolsangiz. Bu narsa bo'lishi mumkin, ammo buni aytish kerak, xalqni o'ziga bildirish kerak. Sen o'zingni idorangni o'zing yaxshiroq qilasan mi yo bir ta Kobuldan yuborilsa u qila oladi. Bu senga nima? U rishvat olib kelgan, seni boshingga bodorlik qiladi. Biz fikrni har qasida yemasmiz. Bizni eng katta muammomiz shuki biz qandoq bir fikrda orqasiga undan tarafdorlik qilsak bir kishidan emas. Men aytaman, agar shu fikrni biz nima qilsak, xalqqa arasida tarqaltira olsak va farq xalqni da'vat qilsak, kelinglar shu fikrda orqasidan shuni sizlar nima qilinglar, qo'llab-quvvatlanglar. U zamon biz bir yerga erishimiz mumkin. To bir fikr arada bo'lmasa, hech tag'yir, hech o'zgarish, hech narsa mumkin emas. Meni umidim o'shanda, umidim Dohada emas. Umidim bu muzokaralarda emas. Bu muzokaralar faqat o'zlarini nimasini davom berish uchun. Qanday bo'lsa-ki, yana bu ham 5 yil degan davom etsa, bular hammasi ha duoga boradi, yaxshi o'tallarga o'tiradi, ovqat yeydi, pul oladi, u biladi, bu biladi, xolos. Undan boshqa bir narsa oddiy xalqqa chiqmaydi. Tahlilchi Muhammad Nazif Shahroniy bilan suhbat edi. BBC'da sport yangiligi. Futbol bo'yicha Yevropa qahramon ligida bugun chorak finalda Bayern Munich bilan Barcelona maydonga tushadilar. Bu o'yin Barsaning Lionel Messisi va Bayernning Robert Lewandowskisi o'rtasidagi bellashuv sifatida ham taqdim etilmoqda. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Men sizlar bilan xayrlashaman. Juma oqshomingiz xayrli o'tsin.